hayotimda uchragan erkaklar hammasi zaif erkaklar ular bo'sh har doim ularni men boqishim kerak kimki uchrasa hammasi zaif erkaklar dunyoda zaif erkaklar ko'payib ketganmi yoki ayollarga ular qaram bo'lishni boshladimi bilasizmi hozir ayollarni eshitsangiz xuddiki butun dunyoga zaif erkaklar to'lib ketganday xuddi ular hammasi kuchsizdek aslo unday emas erkaklarning o'zini dunyoga kelishi o'zi kuchdir ularda kuch o'zi bilan himoya kurashish kuchi o'zi bilan birga kelgan faqat biz ayollar ularga sen kuchsizsan sen qilolmaysan degan gaplar bilan ularni kuchsiz qilishni boshladik aslida erkaklarda shunday kuch borki faqatgina biz ularni bunga ishontirmasligimiz kerak aynan erkaklarga hatto ayollar ham kerak emas ularni kuchli bo'lishiga agar ular kuchsiz bo'layotgan bo'lsa uni kuchsizligiga ishontirayotgan bo'lsangiz eng en zaif ayol ham uni kuchsiz qila oladi lekin aslida kuchli erkak o'zini kuchli ekanligini bilishsa uni hech qanday ayol kuchsiz qila olmaydi aslida erkak bu dunyoga kuchli kurashuvchan va katta quvvat bilan kelgan uning kuchiga ayol kuch qo'shish shart emas